Oldin ota bobolarimizni bitta xotini bo'lgan, 16 ta bolasi bo'lgan. Hozir 3 ta xotini bor, 2 ta bolasi bor. Uni ham bittasiga aliment to'lamay qochib yuribdi. Qizlar kamayib ketibdi. Meni dadam mahallani oqsoqoli. Dadam aytyaptilar, 26 yoshdan oshgan bolalarga hech kim qizini bermayapti ekan hozir. Bolalar o'tirib qolyapti ekan. Ha, yigitlar ham o'tiradigan payt kelibdi-ku. Qizlar esa, qizlar, shu yerdamisizlar? Davrlaring keldi, qizlar. Endi shoshilmanglar, xo'pmi, qizlar? Bemalol o'qishlarni bitirib, diplomlarni olib, o'zlaringdan 10 yosh kichkina dadasi o'tmagan bolalarga tegib olasizlar, xo'pmi? Endi qizlarimizni davri keldi. Ayib o'zimizda, ha, o'g'il bo'lsin, o'g'il tug'masa meni kim boqadi? O'g'lim bo'lmasa ertaga bo'lmaydi. Ertaga darsini davom etish kerak. Bo'lmasa ajrashaman, boshqasiga uylanaman. Mana ahvol. Biz o'zbek ajoyib xalqda ketma-ket 3 ta 4 ta o'g'il tug'iladi-yu, любой payt tug'ilishni to'xtatish mumkin. Lekin ketma-ket qiz tug'sin bechora xotin. O'g'il tuqquncha tug'diradi ya. Katta qizi bilan роддом da yotibdi. Nevaralari keladi ko'rgani.